Assalomu alaykum aziz obunachilar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana bu esinglarda bo'lsa, 12-yildan quvdim oxirgi videoni. Mana shu ikkita quyonim tug'uvdi. Birinchi bu, keyin bunisi tug'uvdi. 10-yilda bu, 12-yilda bu tug'uvdi. Yana uchinchisi mana bunisi ham tug'ibdi. Mana Xudo xohlasa, inshaalloh. Hozir mana olamiz. Inshaalloh mana. İnşallah ben. Maşallah, maşallah. Mana videolar tashlab qo'yamiz inshaalloh. Mana sekin-sekin. Mana o'zi ham qizg'anchoq ekan bunisi. Bu endi birinchi tug'ishida bu. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xohlasa ko'p videolar tashlab turamiz inshaalloh. Yana in qurish niyatimiz bor, yana in quramiz Xudo xohlasa. Ozgincha bu yerda yana 3 ta quronimiz bor. Anaqa lekin in qurib tezroq qo'ysak Xudo xohlasa.